Samarqand Davlat Tibbiyot Universitetida ham 8 mart Xalqaro Xotin-qizlar kuni munosabati bilan katta bayramona konsert dasturi tashkil etildi. Tadbirda so'zga chiqqan universitet rektori Jasur Rizayev kirib kelayotgan bayram bilan barcha opa-singillarimizni tabriklab, ularga mustahkam sog'lik, omad va baxt hamisha yor bo'lishini tiladi. Jamiyat taraqqiyotida xotin-qizlarning rolini oshirish, ularni o'rnini mustahkamlash, mavqeini ko'tarish bo'yicha davlatimiz tomonidan juda ko'p ishlar amalga oshirilyapti. Chora-tadbirlar ishlab chiqildi va ularni amaldagi natijalarini barchamiz ko'rib turibmiz. Shuningdek, bizning Samarqand Davlat tibbiyot institutining olimalari ham jamiyatning ham ijtimoiy, ham iqtisodiy ham tibbiy barcha sohalarida o'z faoliyatlarini olib borishlar bilan bir qatorda ilm-fan taraqqiyotida ham hissalarini, munosib hissalarini qo'shib kelishyapti. Shu fursatdan foydalanib, barcha xotin-qizlarni, mutabar onaxonlarimizni, Munisa opa-singillarimizni 8 mart Xalqaro Xotin-qizlar kuni bilan, go'zallik bayrami, nafosat bayrami bilan barcha kengashimiz a'zolari nomidan, universitetimiz faollari rahbariyati nomidan tabriklab qolaman. Tadbir doirasida universitetda faoliyat yuritayotgan professor o'qituvchilar hamda xodimlar bayram munosabati bilan faxriy yorliq va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar. Bayramona tarzda kechgan tadbir konsert dasturiga ulanib ketdi. Xushovoz xonandalar tomonidan ijro etilgan betakror kuy-qo'shiqlar va universitet talabalari tomonidan tayyorlangan chiqishlar yig'ilganlarga ko'tarinki kayfiyat bag'ishladi.